Qo'shinlarda doimiy jangovar shaylikni ta'minlash eng ustuvor masalalardan biri. Albatta, bu jarayonlarda Mudofaa vazirligi qo'shinlarida men g'olib shiori ostida o'tkazilayotgan turli ko'rik-tanlov va musobaqalar muhim o'ringa ega. Xususan, armiya o'yinlari musobaqasi ham harbiy xizmatchilarning turli yo'nalishlar bo'yicha o'z bilim va mahoratlarini sinovdan o'tkazish va namoyon etish imkonini bermoqda. Yigirmaga yaqin yo'nalishlarda olib borilgan ko'rik-tanlovlarning joriy yilgi bahslari bir vaqtning o'zida Mudofaa vazirligining barcha dala o'quv maydonlarida o'tkazildi. Musobaqalarda g'oliblik sari intilgan ishtirokchilar o'z harbiy okruglari shanini munosib himoya qildi. Xususan, Janubi G'arbiy maxsus harbiy okrugining muborak poligonda bo'lib o'tgan eng ilg'or tank guruhi bahslarida ishtirok etgan har bir ekipaj birinchilik uchun bor mahoratini, kuch va bilimini safarbar etdi. Jarayonlarda qiyin bo'lgan vazifalar yuksak darajada ado etildi. Olg'a, biz albatta g'olib bo'lamiz! Albatta, ko'rik-tanlovdan joy olgan har bir shart murakkab. Bu esa jamoalarning shijoatini, kasbiy tayyorgarligini, bilim va ko'nikmalarini chin ma'noda sinovdan o'tkazdi. Jumladan, tog' ishg'ol guruhi va taktik o'qchi musobaqalari ham kim nimaga qodirligi, kim yuqori tayyorgarlikka ega ekanini yuzaga chiqardi. Musobaqamiz juda shiddatli va murosasiz bahslarga boy bo'ldi. Raqiblarimiz ham qattiq shug'ullangan ekan. Shunga qaramasdan biz ham o'z kuchimizni va qudratimizni ko'rsatib, birinchi o'ringa erishdik. Jamoa bilan harakat qilib biz 2 oy davomida o'zi ustimizda ishlab shu darajaga erishdik. Ta'kidlash kerakki, qo'shinlarda sog'lom raqobat muhitini shakllantirish, pravardida milliy armiyamizning kuch-qudratini yanada yuksaltirishga xizmat qilayotgan armiya o'yinlarining eng ilg'or desant vzvodi va sodiq do'st bahslari ham qizg'in va shiddatli tarzda kechdi. Aslida nimanidir qilishga istak bo'lsa bas, hamma ishning uddasidan chiqsa bo'ladi. Shu ma'noda yurt o'g'lonlari chinakam mahorat, tezkorlik va chaqqonlik sifatlarini namoyon etadigan eng ilg'or artilleriya hisobi ko'rik-tanlovida ham g'oliblik uchun kurashdi. Mazkur oyda yakuniga yetgan eng ilg'or jangovar guruh eng ilg'or zenit raketa guruhi va eng ilg'or zenit artilleriya guruhi, eng ilg'or tibbiy guruh, eng ilg'or radiatsion kimyoviy biologik himoya guruhi, eng ilg'or ta'mirlash guruhi ko'rik-tanlovlari ham har bir ishtirokchidan yuksak bilim, katta kuch va mahorat talab etdi. Aytish kerakki, xalqaro maydonda O'zbekiston nufuzi tobora ortib bormoqda. Yurtimizning shon-shuhrati, kuch-qudrati davlatlar o'rtasida o'tkazilayotgan turli xil tanlovlar, sport musobaqalarida yanada namoyon bo'lyapti. Shiddatli va murosasiz kechgan bahslarda har bir harbiy xizmatchi men g'olib degan ruhni, o'ziga bo'lgan ishonchni namoyon eta oldi. Qisqasi, mahorat, tajriba, iroda va jangovar tayyorgarlik sinaladigan musobaqalarda jamoalar yuksak natijalarni ko'rsata oldi. Eng ilg'or mutaxassislar aniqlandi. Yakunda g'olib munosib taqdirlandi. O'zbekiston buyuk!